Assalomu alaykum, kanalimizning doimiy kuzatuvchilari. Ko'z rangining o'zgarishi nimadan darak beradi? Ko'zlar nafaqat tanamizdagi eng go'zal a'zo, balki qalbimizning aks ettiruvchi oyna hamdir. Lekin ko'pchilik ko'zlarning ichki a'zodagi kasalliklardan xabardor qiluvchi xususiyati ham borligini bilmasligi mumkin. Ba'zan ko'z rangining o'zgarganligini payqab qolamiz. Demak, bu vaqtda organizmda biron bir muammo yuzaga kelgan. Xo'sh, ko'z rangining o'zgarishi qanday muammolarning belgisi bo'lishi mumkin? Ko'z rangdor pardasining ochiq havorang tusga kirishi, hazm qilish, markaziy asab tizimida muammolar, qabziyat kasalliklariga moyillik borligidan darak beradi. Yashil ko'zlar bunday ko'z rangi jigarrang va havorang aralashmasdan paydo bo'ladi. Asab va hazm qilish tizimi faoliyatini buzilishi bilan bog'liq bo'lgan muammolar belgisidir. Ko'zning jigarrang sarg'ish tusga kirishi esa buyrak va jigar bilan bog'liq muammolar yuzaga kelgan deganidir. Qora ko'zlarning och jigarrang tusga o'zgarishi esa hazm qilish va endokrin tizimdagi o'zgarishlardan darak beradi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.